Bugun 12 aprel 2024 yil. Tongi soat 7, havo bulut, yomg'ir yog'yapti. Bir qarashda unaqa harorat issiq emas. Tuzuk, ja salqin ham emas, lekin issiq emas. Lekin biz ertalabdan tezlik bilan derazalarni ochib chiqyapmiz, issiqxona derazalarini. Hozir bunisini ham ochishim kerak. Kecha oxirgi kun ko'mirni yoqqandik, shu bilan ko'mirimiz tugadi. Bugun endi ko'mir yo'q, bundan keyin issiqlik bo'lmasa nega ochyapmiz? Aslida biz derazalarni bugun isitmaganimiz uchun ham ertaroq ochyapmiz. O tepa tarafni ham ochdik. Qizig'i ham isitish tizimi ishlatilmagan, ichi issiq emas. Shuning uchun ham ochish tofovut kelib chiqyapti. Bu yerda mantiq qayerda desangiz, biz hozir mantiqini aytaylik. Biz kecha bodringlarimizni sug'organdik. Va kechqurun ichini isitmaganligimiz uchun barglar suv bo'lyapti. Hol ichi. Mana ko'rishingiz mumkin. Shunday ichida yursangiz, ustingiz hol bo'lib ketadi. Mana shu namlikni tezroq quritish uchun ham bir qarashda tashqarida yomg'ir, yoki unaqa issiq havo bo'lmasa ham tezda derazalarni ochish kerak bo'ldi. Ana yuqoridagi deraza ham ochiqligi yelvizakni hosil qilyapti, shamol aylanishi yaxshilandi. Hozir biz uchun birinchi navbatda ichidagi issiqlik emas, ichidagi quruqlik muhim. Agar isitish tizimini yoqqanimizda edi, unda bu quruqroq bo'lardi, unaqa muammo yo'q edi. Lekin isitish tizimi endi yo'q, terlashi, suv bo'lishi ko'proq bo'lyapti. Bu esa kasalga chalinish ehtimolini orttiradi. Oldingi videolarda ham aytganman, zamburug'lik kasallar, perinosporoz, yolg'on unchudring, hammasi ortiqcha namlik bilan yugurib keladi. Albatta bularga qarshi biz ishlov berib turibmiz ora-sira, ammo lekin baribir agrotexnik tadbir muhim hisoblanadi o'z vaqtida qilinsa. Siz bu masalada nima deysiz? Kimda qanday fikrlar bor? Izohlar qismida bu borada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring.